بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى çeksiz şükranlarımız bolsun muhterem azizler Allah azze ve celle'nin nimetleri içinde en katta en uluğ nimet insanga berilgan umr hayot nimetidir shunday ekan inson mana shu umrini to'g'rilikka, yaxshilikka, ezgulikka sarflashligi va har bir o'tgan kuni uchun Allohga shukrona qilib bormoqligi kerak. Qiyomat qoyim bo'lganda, inson qabrdan qayta tirilganda eng birinchi bo'lib 5 ta narsani so'ramasdan turib, insonga bir qadam yurishga ham Alloh ruxsat bermas ekan. Shu haqida aytib payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, insondan eng birinchi so'raydigan narsasi an umrihi fima afnahu dedilar. Umrdan sorarken, umringni nimaga sarf? Va mahliyo. Soqolni chiqarish kerak ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Ozib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'-savdo.ru'ni tavsiya qilamiz. Buning uchun islom dinida azizlar, dinimizda umr juda katta ahamiyatga ega. Inson har kuni o'zini umrini hisob qilib bormoqligi kerak. Inson bu dunyoda har bir narsani hisob kitobini, rejasini qilib yashar ekan, umridan unumli foydalanadi. Shunday ulamolar, shunday allomalar o'tganki, qisqagina Alloh ularga umr bergan bo'lsa, mana shu umrida keltirgan manfaati, yozgan asarlari, kitoblari oddiy insonlar 100 yil hayot kechirsa ham qila olmaydigan darajadagi barokotli vazifalarni qilib ketganlar. Bu umrdan unumli foydalanmoqlikdir. Bizlar o'tayotgan hayotimizni hisob-kitob qilishlik uchun turli taqvimlardan foydalanib boramiz. Masalan, hijriy taqvimlar, hijriy qamariy taqvim. Bu oyni hisobi bilan yuritiladigan hijriy o'zimizni taqvimimiz. Bu asosiy hijriy taqvim ko'proq bizlarda azizlar ibodat masalalarini turli oylarimizni o'rganishlikda foydalanamiz. Qachon Ramazon oyi kiradi? Qachon Zulhijja oyi kiradi? Qachon Rabiul Avval oyi kiradi? Mana shu oylar orqali biz diniy vazifalarimizni ado etib boramiz. Qachon haj qilishligimizni belgilaymiz, qachon roza tutishligimizni belgilaymiz, hammasi mana shu hijriy qamariy hisobidan boradi. Lekin hijriy qamariy hisobini dunyoviy ishlarimizga foydalana olmaymiz. Sababi har kuni, har yili 12 kundan avvalga surilib turadi. Aytaylik, agar biz har yili Ramazon oyida dehqonchiligini, urug'ini sotishni boshlashga reja qilamiz deya olmaymiz. Chunki Ramazon aytaylik bir yili qish oyida kelsa, bir yili vaqtlar o'tib yozga kelib qoladi. Ya'ni 12 kundan jilib turadi. Dunyoviy ishlarimizni hech qachon hijriyga moslay olmaymiz. Dunyoviy ishlarimizni hozirgi kunda butun dunyoda foydalanib kelayotgan mana bu o'zimizni kalendarimiz, ya'ni Grigoriyan taqvimi bo'yicha amalga oshirib kelamiz. Milodiy sana bilan bu shamsiy milodiy sana hisoblanadi. Ya'ni quyoshni botishiga qarab, quyoshni harakatiga qarab belgilanadigan hisob-kitob taqvimi kalendari deyiladi. Bu ham biz uchun yangilik emas. Qadimdan bizni ajdodlarimiz ayni mana shu shamsiy hisobni ham hisobga olib kelganlar. Xalqimiz orasida yaxshi ma'lum bo'lgan saraton, sumbila, mezon, aqrab degan oylarning nomlari bor. Mana shu oylar shamsiy oylar bo'lib, hammasi doim shunga qarab hisob-kitob qilib kelingan. Hozirga kelib butun dunyoda mana bu biz dunyoviy foydalanayotgan milodiy taqvimimiz, milodiy oylar nomi bilan atalib kelinadi. Alloh nasib qilsa, mana 2018 yil nihoyasiga yetib bormoqda. 2019 yil milodiy sanamiz bilan yangi yil kirib kelyapti. Shu borada juda ko'pchilik odamlar hozir mana ijtimoiy tarmoqlarda yangi yil bayramiga o'zlarini munosabatini bildiryapti. Kimlardir yangi yil bayramini nishonlashlikni hatto
Alloh o'zi kechirsin, o'zi bilib bilmasdan yangi yilni kutganlarga juda katta gunoh bo'lishligini aytayapti. Hattoki yangi yilingiz qutlug' bo'lsin deb bir-birini tabriklashdan ham qaytaryapti. Mana shuni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatib, go'yo shun bilan aytaylik insonlarni bir yomon narsadan qaytaryapman deb xayol qilyapti. Aslini olib qaraganda bayramlarga keladigan bo'lsak, azizlar, dinimizda bayram ikki xil bayram bo'ladi. Diniy bayramlar bor, dunyoviy bayramlar bor. Diniy bayram Alloh haqqazza va jalla tomonidan bizga belgilab qo'yilgan bayramdir. Bu Eid al-Fitr, ya'ni Ramazon hayiti va Eid al-Adho, ya'ni Qurbon hayiti. Bu ikki bayram diniy bayram. Buni hargiz biz inkor qilmaymiz, balki bu bayramni bizga Alloh berganligi uchun dunyodagi hamma bayramlardan eng a'lo bayram mana shu bizni musulmonlar bayrami, Eid bayramimiz deb bilamiz. Bu bayramlar azizlar diniy bayramlar hisoblanadi. Ammo ikkinchi bayramlar bor, bu dunyoviy bayramlar. Insonlar tomonidan o'ylab chiqilgan biror bir narsani, sanani muhim bir kunlarida nishonlanadigan bayramlarga aytiladi. Bunday bayramlar aytaylik, mana Navroz bayrami deymizmi, bu urf odatimizga muvofiq bo'ladigan bayram, yoki bo'lmasa mustaqillik bayrami, bu ham katta bir bayram, vatanimizning istiqloli. Yangi yil bayrami ham ayni mana shunday dunyoviy bayramlardan hisoblanadi. Yangi yil bayramini umuman dinga aralashtirmaslik kerak, diniy bayramga aralashtirmaslik kerak. Musulmon odam albatta hech qachon boshqa dinni bayramini qilishlikka targ'ib qilmaydi. Musulmonlar idorasi ham, bizning idoramiz ham, fatvo hay'ati ham, boshqa fatvo kitoblarimizda ham boshqa dinda ibodat bayramlarini nishonlashlikka buyurmaydi. Ammo dunyoviy bayramlarni o'tkazishlikka hech qanday moneylik yo'q. Birinchidan, juda ko'pchilik o'ylagandek, bu hech qanaqa aytaylik boshqa dinni bayramiga ham qiyoslash kerak emas. Ko'pchilik aytayapti buni ayni Rojdestvoga olib taqashyapti. Keyingi paytlarda yangi yilda ayni shu Rojdestvoga olib kelib katoliklar yoki mana pravoslavlar qilayotgan bayramga o'xshatishyapti. Lekin aslida Rojdestvo bayrami o'sha xristian olamida ba'zi birlarda 25-26 dekabr bo'lsa, ba'zi birlarida 7 yanvar nishonlanadi. 31 dekabrda hech qaysisida bu bayram yo'q. Bu butun dunyoda qabul qilingan yil sanani yangilanishligi uchun bo'layotgan dunyoviy bir bayram. Shuningdek, bizning davlatimizda ham bu kunda bayram deb nishonlanilyapti. Biz musulmonlar bunga qanaqa munosabatda bo'lishimiz kerak? Avvalo, bir yil o'tgan umrimizni sarhisob qilishimiz kerak. Mana avvalda aytib o'tganimdek, umr katta ne'mat. Mana bir yili o'tibdi. Bir yil ichida biz nimalarga erisha oldik? Nima yutuqlar qildik? Qanaqa kamchiliklarga yo'l qo'ydik? Endi kelgusi yilda mana shularni qaytarmaslik uchun nimalar qilishimiz kerak? O'tgan umrimizga shukrona keltirishimiz kerak. Mana bu yil biz uchun juda xayrli yil bo'ldi. Agar sarhisob qiladigan bo'lsak, bizni keyingi paytda diniy islohotlar ayniqsa katta ne'mat bo'ldi. Qur'on musobaqalari deymizmi, haj va umrani ziyoratchilarining sonini ortishi deymizmi, ularga yaratilgan sharoitlarmi yoki madrasadagi o'quv kurslarmi, qaysi biri azizlar? Har biri mana shu yilda bo'ldi. Biz uchun tarix bo'ldi. Tarixiy uchrashuvlar juda ko'p bo'ldi. Shunday ekan, biz bu o'tgan sanamizdagi umrimizni sarhisob qilib, mana shu kunda shu ne'matlarni bergan Allohga shukrona aytamiz. Va Allohdan keyingi yilimizni ham barokatli qilishligini so'rab, Alloh taolodan iltijo qilamiz va keyingi yilga o'zimizni barcha yaxshi ezgu ishlarimizni rejalarini tuzib olamiz. Shunday ekan, yangi yil bayramini, yangi yilni kutib olishlikda biror bir dinga aloqasi yo'q ekanligini bilmoq kerak. Musulmon odam bir-birlariga doim ezgu ishlarni, niyatlarni qilib boradi. Avvalo bunda hech qanaqa bizda aytaylik qaysidir bir dinga ergashish yoki kimgadir o'zimizni o'xshatish yo'q. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning mashhur hadislari bor. Innamal a'mal binniyatikum. Imom Buxoriyda keladi bu hadis. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisolam aytayaptilarki, hamma narsa sizlarning niyatingizga bog'liq. Niyatingizga qarab baho beriladi. Niyatimiz Alloh bergan umrga shukrona qilish. Niyatimiz yangi yilni barokatli bo'lishligini Allohdan so'rab duo qilish. Shunday ekan azizlar, yangi yil to'g'risida hammani aytayotgan har xil o'sha ijtimoiy tarmoqda aytayotgan fikrlari umuman dinga, diniy ibodatga aloqasi yo'q. Balki bir dunyoviy bayram sifatida qabul qilishimiz kerak. Islom dini esa dunyoviy bayramda
o'tkazishlikdan qaytarmagan. Bu haqida bir qancha fatvolar bor. Mana butun dunyo islom ulamolar kengashining raisi Yusuf Qorzaviyda alohida fatvolari bor. Misr ulamolarining fatvolari bor. O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashida mana bu masalalar ko'rib chiqilgan. Shunday ekan, biz hammalarini bunday Alloh bergan imkoniyatdan foydalanib qolishlikka va yangi yil bayramini va boshqa dunyoviy bayramlarni ham bu Allohning ne'mati tinchlik, osoyishtaligimizni bir belgisi sifatida qabul qilib, keyingi yilimizni farovon va go'zal o'tishligini Allohdan so'rab qolishimiz kerak. Shunday ekan, hammalarimizga azizlar, kelayotgan yangi sana, milodiy sanamizni Alloh muborak qilsin. O'tgan sanada yetisha olmagan hamma orzu istaklarimizga yetishmoqligimizni Alloh nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.